Bu bechoralar hali ham yotibdi. O'zi bozorda bo'lib to'lib ketgan, o'z avtodan chiqqan. Bu Xitoydan kelganlari hali ham sotilmagan. Qaranglar, bittasi ham sotilmagan. U yerda, u yerda. U tomonlarda ham bor. Bu Onyxlar. Xitoydan kelgan Onyxlar kimdir 2022-yil olib kelgandi. Hali ham sotilmagan. Agar qiziq bo'lsa, egasini topolmayapman to'g'risi. Agar bir kun topaman egasini, 5,000-6,000 dollardan berib yuborsa kerak. Chunki juda ham ko'p qolib ketgan. Ko'pi letniy shinada, ko'pi esa zimniy balonlarda turibdi. Faqat bularda o'zi zanglab qolyapti. Mana bu ichki amortizatsiyalari, ana bu arkasini ichi hammasi zanglab qolyapti. Qaysi tasda zanglab qolgandi. Buni ko'rsam balonlari boshqachasidan qo'yilgan. Mana Honda Cruiser ham 7,000 dollar turadi. Xitoyda oldim narx. Mana bu yerda qaysi tasda yozilgandi. Narx mana bunda. Qaranglar. Mana bu invoice-da mana 6,730 dollar. Mana shu Honda Cruiser avtomobili optim narxda. Mana bu ham 6,000-7,000 ga sotib olingan narx avtomobil optimda. Shu yerga kelib 2022-yil yoki 2023-yildan beri turibdi bular. Hozir O'zbekiston o'zi ham buni sota olmayapti. Onyxlarni o'zini O'zbekistonda chiqqan Onyxlardan sota olmayapti, lekin bular Xitoydan kelgan turibdi. Xohlasangiz podpiska qilsangiz bir kun baribir topaman bular egasini. Narxi balki вообще dahshat qilib chiqarib beraman. Keyin xohlasangiz kelib sotib olib, mini versangiz bular 5-6 ming yoki 7,000 dollardan sotib olsa kerak.